Hozir biz Hongqiga keldik. Hongqi Xitoyda Rolls-Royce hisoblanadi va Rolls-Royce hisoblangani bilan ham oddiy mashinalar ham chiqaradi. Arzon mashina. Hongqini mana bu yerda konsept kari turibdi. Juda dahshat. Ko'rib turibsizlarmi? Oynasini ko'ryapsizlarmi? Qanaqaligini, ichkarisini. Hongqini o'zini emblemasi qizil. Hozir ichkarisidan ko'rishga harakat qilamiz sizlarga. Agar odam kamroq bo'lsa, mana akalar bilan opalar o'tirishibdi. Ko'rasizlarmi? Eshiklarini ko'ryapsizlarmi? Kattaligini. Tog'li nimalar, zamshli nima. Gap yo'q mashinaga. Konsept kar Hongqi emblemasi. Undan tashqari Hongqi uchar mashinasini ham olib kelgan. Hozir sizlarga ko'rsatamiz. Mana ko'ryapsizlarmi? Bahaybat, juda katta mashina. E'tibor etish kerak, ko'ryapsizlarmi? Ikkiga bo'lingan. Yuradida, tegidagi qoladi, uchib ketadi. Konsepti shunaqa. Bu konsept kar. Mana bu yerda videosini ko'rishingiz mumkin. Mana ko'ryapsizlarmi? Mashina o'zi yuribdi. Sensorlar bilan ichkarida. Keyin uchaman desa, mashinani tegidagisi qoladi-da, tepadagisi uchib ketaveradi. Mana keldi, to'xtadi, kelib ulandi va uchib ketdi. Zo'r. Konseptga yaxshi, lekin qanchalik real bu, kim biladi. Xitoyda ruxsat berishda uchar mashinalarga litsenziya, shuning uchun yaqin orada ko'rishimiz mumkin. Hozir sizlarga Hongqini Rolls-Royce'ni ko'rsatamiz. Hozir biz Hongqini H9 ga keldik. Video olishga ruxsat, bu qancha yangi mashina chiqyapti. Ko'ryapsizlar, hammasi o'zi ochiladi. Ichini ko'ryapsizlar, bu lyuks hisoblanadi. Luxury car. Keyingi yildan sotuvga chiqarilar ekan, hamma joyi zamsh. Ichkarisini ham ko'rsanglar bo'ladi. Juda zo'r. Agar nimasini ko'rsanglar, nima edi, qo'l qo'yadigan joylari diamond stilda qilingan. Bu mashina sotuvda yo'q. Narxi ham yo'q. Faqat keyingi yil chiqadi deyapti va narxi ham o'sha keyingi yil aniq bo'ladi. Ko'rinib turibdi, zo'r mashina, eshiklari o'zi ochilib yopiladi. Lidari bor, 360 kamera. Menimcha gibrid bo'lib chiqadi. Elektr bo'lib chiqmaydi bular. Va keyingi yil narxini bilamiz, necha pulligini.